Tug'ilgan kun nishonlash uchun tipratikan mehmon chaqirdi bir kun. Alaylab u yon bu yon kirib keldi taklif etilgan quyon. Do'stlar davrasida suhbat ko'p quyuq, ichkilik degan nihoyasi yo'q. Shundoq semirmoqlik qildi quyon. Ko'zlari g'ilaylashib bay-bayga jinon. O'rnidan qo'zg'alib zo'rg'a "Men ketdim ya" deb tushdi yo'lga. Shundoq bir paytda keching mahal rosa tayyorlanasan, yotib qola qol. Tag'in hamma aytyapti, go'yo shitobda sher paydo bo'lgan emish yaqin atrofda. Sher? Sher bo'lsa o'ziga nega qo'rqayin? O'zini yomlamay yutmayin, so'ng haydab yuboray o'zini Afrikasiga. Men juda yomonman, olsam aksiga. Deb g'andiraklab qiyshiq yo'l oldi qorong'u o'rmonga yangratib qo'shiq. Tog' boshida tog'ora, tog'orada zog'ora, zog'orani yopolmay tog'da cho'li kampir ovora. Badmast qayg'uriqdan uyg'ondi sher ham. G'ilayboy changalzorga qo'yganda qadam, shartta yoqasidan tutdi qo'li. Ha, hali senmi? Shovqin solgan. Ahvollar qalay? Fu! Og'zingni aroq hidi kelsin. Bay bay bay. Qayerdan chaqilding? Quyonning boshidan uchib bor kayfi changaldan qutulmoq yo'lini izladi. Bir yerda bo'luvdi andak ziyofat. Og'zimga oluvdi qinday. U yerda barcha mehmonlar butun qadah qadah ko'tarishdi. Siz uchun, sherxodim uchun. Jimay bo'ladi shundoq bir paytda. Sher kulimsirab changalni oldi. G'ilayboy shu zayl sog' omon qoldi. Sher mayda yoqtirmas, ichmasdi hecham, ammo xushomadni sevardi pishi.